bolaga hech qanaqa e'tirozim yo'q, chunki bola aytganini qilib o'ynashyapti. O'shanga trenerga bor. Sizlar o'ynagan paytdagi tarkib, o'sha 2011-2014-yildagi tarkib hozir mana shu terma jamoaning o'rnida bo'lib qolganda, shunchaki fantaziyani ishga soling, natija yaxshiroq bo'larmidi? Trenerni almashtirish payti keldiligi. Endi Abuxori bilmadim-u, lekin Paxtakor'dan Barotsa qiladi, no taktikski Paxtakor juda kuchli. Shomurodovni kuzatib borar ekansiz. Xo'p. Men endi yoshligidan ko'rmaganman, fanat emasman. Lekin men bilan o'ynagan haqiqiy legenda mashi bitta futbolchini tanlashingiz kerak. Sizning eng zo'ri mashi joyini qilib qo'yib yuboringlar, menga tashlab yuboringlar. O'sha yerda o'ynagan, o'sha davrda o'ynagan, o'sha Babayan davrida o'ynagan futbolchilardan ancha kuchli edi. O'yinchilarining interesi bordir, o'sha yaqqat agentidir balki. Balki prichoskasi yoqardir. Anzur ham kam o'ynayapti, o'zini yana tanish bilish bo'lib ketadi. O'zingiz boya Babayanni tanqid qildingiz endi. Ko'p ochko. Bunaqa finans bilan o'zi kelmay uchun oldi, chempion bo'lish kerak edi o'zi. Baleshilar bor, stadion bor. Rukovoditelchilar e'tibor bor. Finans bordan ham ko'proq. Balki trenerga bog'lanmadi. Nima deb o'ylaysiz, Nasaf chempion bo'layotgani qolgan jamoalarni biroz kuchsizlanib qolganidanmi? Necha yil kuchdi chempion bo'lish? 3 yarim yil kuchdimi shuncha pul bilan qolgan chempion bo'lish olmadi. Sen ana qilib qo'ysang bo'lar ekan. Paskada podkast qo'ysang bo'lar. Assalomu alaykum Sportsus YouTube kanali obunachilari. Bizda yangi loyiha va bu loyihaning nomi 3 v 1 deb nomlanadi. Yo'q, bu hech qanday kofining reklamasi emas. Shunchaki loyihamiz 3 ta qismga bo'linadi. O'zbekcha talqinda aytadigan bo'lsak, 3tasi bittada podkastda. Podkastimizning ilk sonini mehmoni O'zbekiston terma jamoasida bir paytlari yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lgan, o'zining ajoyib o'yinlari bilan ko'pchilik muxlislarining qalbidan joy olgan ajoyib futbolchi Sanjar Tursunov. Assalomu alaykum Sanjar aka. Assalomu alaykum. Podkastimizni 3 ta qismga bo'linadi deb aytdim. O'sha podkast davomida sizga bir qator qiziqarli savollar beriladi, qiziqarli shartlar bo'ladi. Mana shu shartlarga rozisiz, to'g'rimi? Rozimiz. Aynan podkastdan oldin gaplashib oldik, rozi rizolik olganmiz. Demak, podkastimizning birinchi qismi, men hozir 3 ta qismni ham tushuntirib o'tirmayman. Ketma-ketlikda o'zingiz tushunib olaverasiz. Demak, birinchi qismi oddiy suhbat, futboldan gaplashamiz. Sanjar aka, unda savollarga o'tadigan bo'lsak, birinchi savolim: faoliyatingizni ko'p qismini xorij klublarida o'tkazgansiz, biroq 2013-yilda bir muddat Lokomotivda to'p tepgansiz. Shundan so'ng 2019-yildan buyon shu yerdasiz. Ikki davrda ham o'ynagan futbolchi sifatida chempionat darajasida progress ko'rdingizmi yoki aksi? 2013-yil bilan hozirgi kunni shunaqa. O'sha paytda o'ynagan futbolchi sifatida hozirgi davrda o'zbek futbolidagi farqi. Oradan 11 yil o'tgandan keyin hamma tomonlama stadionlar chimmi o'sha darajasi baland, o'rni ko'tarilgan i sizlarni mediani, jurnalistlarni keyin mana hozir Instagramda ham juda ko'p reklamalar. Men o'ylashim bo'yicha bu taraflama juda katta o'zgarish bo'lgan. Siz hozir tashqi ta'sirlarni sanab o'tdingiz, mediani sanadingiz, muxlislar va boshqa faktorlarni sanadingiz. Aynan o'yin sifati borasida futbolchilarning darajasi, mana shu tomonlar haqida gapirsangiz. Darajasi kuchaygan, endi men aytmoqchi emasman, oldingi o'ynagan o'yinchilar, o'sha payt tugatgan o'yinchilar hozirgi o'yinchilarga qaraganda slab edi. Hozirgi paytda olsak, faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda futbol saviyasi, futbol o'rvini, futbol faqatgina tashqaridan emas, o'sha ichkarida ham juda katta o'zgarishlar bo'lgan. O'shaning uchun o'sha qatorda O'zbekiston ham o'rvini kuchaygan. Xo'p, o'sha paytlar biz kuzatardik O'zbekistonda Bunyodkor klubi, o'sha 2008-yildan 2012-yilgacha egemon bo'lgan va Bunyodkor jamoasi o'sha xalqaro turnirlarda ham yaxshi natijalar qayd etgan.
Aytingchi, mana shunday bitta ajralib turuvchi klub bo'lgani yaxshimi yoki hamma teng kuchli? Hozir xuddi hozirgidek. Hozir hamma bir-biridan ochko olishi mumkin-ku. Mana shu holat yaxshimi? Qaysi birini yaxshi deb o'ylaysiz? Hozirgi holat yaxshi deb o'ylayman, chunki qachonki raqobat bo'lsa, o'shanda futbol, nafaqat futbol, любой soha bo'lsa, men o'ylashim bo'yicha o'sish bo'ladi. O'shanga hozir bundan ham ko'p o'sha chempionstvaga, 3-o'ringa, prizavoy или 5-taligiga borotsa qiladigan komandalar ko'p bo'lsa, u undan ko'tariladi. Savol ketdan savolga chiqyapti. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu raqobatbardoshlik sun'iy deb o'ylaysizmi? Yoki tabiiy shunday holat yuzaga kelyaptimi? Klublarni bir o'sha moliyaviy holatlari va moliyaviy holatga kelsak, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda moliyaviy holat ko'p narsani hal qiladi. O'shaning uchun bu sun'iy emas. Hozir bir xil moliyaviy komandalar ham bir xil ulardan ancha finans kam komandalardan pastda yuribdi. O'shanga men o'ylashim bo'yicha unaqa anu sun'iy bo'lmayapti hammasi. Real. Hammasi tabiiy chasnida. Da. Xo'p, ikkinchi savolimiz. O'zbekiston terma jamoasini kuzatib boryapsiz. Terma jamoani o'yinida taktik uslubida sobiq terma jamoa a'zosi sifatida qandaydir kamchilik yoki yutuqlar ko'zga tashlanyaptimi? Aynan hozir o'yinini ko'ryapsiz terma jamoani. Terma jamoani o'yinida qanaqadir kamchiliklar ko'zga tashlanyaptimi? Sobiq futbol sifatida o'sha aynan hujumkor O'zbekiston terma jamoasi o'ynagan futbol sifatida o'zingiz fikringiz bildirsangiz. Terma jamoa bo'yicha hozir ham aytaman, keyin oldin ham aytganman. Unaqa futbolistlar bilan hozirgi futbolistlar mana yaxshi chempionatlarda o'ynashyapti. Oldin ham endi oldin ham bizning paytda ham o'ynashganmiz, ammo hozirgi kungi savolga men o'ylashim bo'yicha bundan ham yaxshi o'ynashsa bo'ladi. Endi har bitta trenerni o'zini taktikasi bor. O'shaning uchun bu trener mana shunaqa taktika tanladi. Qachonki buni bu trenerni bu taktikani obsuzdat 100% obsuzdat qilishimiz mumkin, qachonki oxirida o'sha saralash tugagandan keyin qanaqa rezultatga yetsa, o'shanda biz siz bilan obsuzdat qilamiz. Hozir balki trener o'zini strategiyasi, o'zini futbolga ko'rishi bordi. Yo, umuman olganda mana O'zbekiston terma jamoasi hozir saralashda birinchi turda Shimoliy Koreya bilan, ikkinchi turda Qirg'iz Respublikasi bilan o'ynadi. O'yin borasida ham raqiblardan yaqqol ajralib tura olmadik va bu hisobda ham o'z aksini topdi. Aytishyaptiki, bizni zaxiramizda o'tirgan futbolchi Abbosbek Fayzullayev butun Qirg'iz Respublikasining tarkibidan o'sha Transfermarkt portalidagi narxi qimmatroq. Mana shunday tarkib bilan, mana shunday katta preimущество, ustunlik bilan bu darajada minimalizm qanchalik to'g'ri? Shot nima bo'lishidan qat'iy nazar, 3 ochko bor. Bu bir taraf. Ikkinchi taraf, to'g'risini aytsam, mag'lubim Koreyani ham, Qirg'izistonni ham bemalol uveren yutamiz deb. Biz ham endi O'zbekiston milliy terma jamoa, biz ham ko'rdik, balet qildik. Biz o'yladik, boshqacha balet qilamiz, spokoy o'ynab o'tirib ko'ramiz deb o'yladik. Hamma ham shunaqa o'yladi. O'shanga endi bir tarafdan sal xavotir olasiz, lekin ikkinchisi bolalar ikkita o'yinda 6 ochko olishdi. O'shaning uchun faqat savollar yo'q. Savollar qachonki tugagandan keyin savol beramiz. Aytadi-yu, bir xil zashtida o'ynab jahon chempionatiga chiqadi, bir xil faqat nabadini o'shanga faqat oxirgi rezultat bilan trenerga baho berishimiz mumkin. Demak, sobiq terma jamoa futbolchi sifatida va o'sha hujumkor O'zbekistonda ko'plab gollar uradigan va yorqin O'zbekistonda o'ynagan futbolchi sifatida hozirgi terma jamoaga nisbatan e'tirozingiz yo'q. O'yin taraflama. Bollarga hech qanaqa e'tirozim yo'q, chunki bollar aytganini qilib o'ynashyapti. O'shanga trenerga bor. Endi qachonki trener bo'lsam, qanaqadir o'yinlarni yutib, kuboklarni yutgandan keyin men gapirishim mumkin. Hozir men o'yinchiman, trener va bunaqa deb ayta olmayman. Но agar qanaqadir mag'lubiyat bo'lsa,
Perjivat qilaman. Nimaga? Chunki bizani O'zbekistonimiz. Deylik, mana murabbiy bo'lsam deyapsiz. Sanjar Tursunov hozir ayni damda O'zbekiston terma jamoasining murabbiyi bo'lib qolsa va Qirg'iz Respublikasiga qarshi uchrashuvga tarkibni aynan siz tanlaydigan bo'lsangiz, savolda 5ta himoyachi tanlaymiz, 4ta himoyachi tanlaymiz? 4ta. 4ta. O'zi 5ta ko'plar zashita deydi-da, 5ta zashita. Nu, u taktika mana fikrim, mana anaqa. U 5ta zashita nabor atakuvchi taktika hisoblanadi. 2ta lateral. O'shaning uchun men endi 4ta o'rganni, 4ta o'ynab o'rganganman. O'shanga men uchun 4ta qulayliroq deb o'ylayman o'shanga. Nu, agar Interdagi 4ta o'yin 5ta zashita o'ynaysa, пожалуйста. Anaqa qilib bemalol Italiyada o'yerini chempion bo'lishyapti. O'shanga to'g'ri, xolis 6ta o'ynashsin, xolis 2ta o'ynashsin. Jahon chempionatiga chiqaylik, bo'lsin. Chiqsin. Ne to'g'ri terma jamoa, любой команда xohlagan taktikada o'ynashsin, zato rezultat qilsin, значит, o'sha o'yinchilar bilan o'sha taktika, значит, to'g'ri ekan. Qaysidir pallada muxlislar jamoasining yorqin o'yini ko'rsata olmayotgandan nolishi mumkin, lekin ayni paytda sizning fikringizcha yorqin o'yinni kutmasdan faqat maqsad natija bo'lish kerak. O'zbekiston chunki necha yillik orzusi bu jahon chempionat. Endi hozir yorqin futbol ko'rsatmaymiz deb turman, mana futbol o'ynab, hozirgi futbol o'ynab, men aytmoqchiman, 5 zashitniy boshqacha taktika, jahon chempionatiga chiqa olmasak, bu 2 hissa bo'lsin. Shunaqa. 4 zashitniy qanaqadir taktika o'ynab jahon chempionatga chiqsa uje. Endi bitta narsada muxlislar har doim maksimal so'rashadi. Chiroyli o'yin, rezultat. Uning uchun juda ko'p ishlash kerak, juda ko'p harakat qilish kerak. Endi bollarga unaqa sanlini yo'q, bular o'zini 100% beryapti. Yo'g'i endi trenerga bo'lsa, bog'liq bo'lsa kerak. O'shanga ko'ramiz endi, biz ham hech narsa deya olmaymiz. Jahon chempionatiga chiqsa bo'ldi, значит, aytadiku. Shu to'g'ri yo'l. Agar jahon chempionatiga chiqsa, значит, to'g'ri yo'lda bo'ladi. Solishtiruv. Vadim Abramov va undan so'ng terma jamoani boshqargan Mirjalol Qosimovning jamoasi. O'sha 2011-2014 yillar oralig'idagi o'ta yorqin futbol namoyish etuvchi O'zbekiston terma jamoasi hozirgi tarkibning o'rnida bo'lganida natijalar qanday bo'lardi? Sizning nazdingizda qaysi avlod salohiyat borasida yaxshiroq? Sizlar o'ynagan paytdagi tarkib, o'sha 2011-2014 yildagi tarkib hozir mana shu terma jamoaning o'rnida bo'lib qolganda, shunchaki fantaziyani ishga soling, natija yaxshiroq bo'larmidi? Yo, hozir men natija yaxshi bo'lardi deb unaqa javob bermoqchi emasman. Men aytmoqchimanki, anunda bitta odam bilan sporlashdik-da. Osiyo chempionatida birinchi marta 4-tali kirganmiz, shunday Avstraliyadan ko'p gol o'tkazib yuborganmiz, 3-chi o'rni Koreyaga yutqizganmiz. Xo'p, mayli. Istoriyada birinchi marta 4-tali kirganmiz. O'sha tarix yangilanmadi. Ha, значит, o'sha payt yaxshi bo'lgan ekanmi-da komanda. Hozirgi paytda bolalar agar 4-tali kirsa Osiyoda, значит, 4-tali emas, 3-chi o'rni olsa ham bizani tarkibdan yaxshiroq desa ham bo'lar ekan-da, bo'lmasa hamma narsa rezultatga bog'liq-ku. Zo'r o'ynab turib yutqizsiz, bu nima? Mana premierni sizga savoldi. Jahon chempionatiga chiqish, mana endi bu real emas, endi prosta anu sizda yurishadi, yani gaplar yaxshi ko'rishadi. Unul o'yitqizasiz desiz. Xo'p. Zborni O'zbekistonda o'ynaysiz. Unul o'yitqizasiz. Nu, lekin jahon chempionatiga borasiz. Mana saralashda unul o'yitqizasiz, siz nimani tanlaysiz? Jahon chempionatiga borish. Ha. Xuddi shunaqa. O'shanda biz Avstraliyaga 6ta o'tkazdik. Nu, zato 4-chi o'rin oldik. Shunaqa. 4-tali kirdik. Xo'p. Bu yerda nu qaraydi, любой statistika O'zbekiston 4-tali kirgan ekan. Nu, undan oldin 6-1. Unaqa o'yinlar hammada bo'ladi. O'shanga men 10ta o'tkazay, 10ta gol, 10-0 o'tkazaydi, keyingi o'yinlarni yutib jahon chempionatiga chiqay, bo'ldi. Men shunga roziman. Bir xil aytadi, yutqizgansanlar, xo'p, zato rezultat bo'lgan-ku. O'shaning uchun rezultat pokoleniya faqat o'sha rezultatga bog'liq. O'sha payt u birov mana shunaqa chiqqan. Endi har xil odamlar bor, futbol tushunadigan odamlar bor, aytishadi. Zo'r o'ynashardi faqat. Ichishmaydi, kimga kerak u? O'shaning uchun men o'ylashim bo'yicha o'sha 4-tali kirganimiz, o'sha tarkib ham yaxshi edi. Qanaqa yaxshi edi? Nu, rezultatimni olib, buni qarasiz, значит, yaxshi ekan. Ha, hozir yumshoq qanaqa, chiroyligini qilib tushuntirdingiz.
o'sha paytdagi tarkib, o'sha paytdagi jamoa yaxshiroq edi. No, rezultat bo'yicha yaxshi shunaqa. Xo'p. Savolning ikkinchi qismiga o'tadigan bo'lsak, aytishadiki, o'sha paytda Eron bunchalik kuchli emas edi. O'sha paytda Janubiyga, o'sha paytda Yaponiyalar boshqacha edi, Avstraliyalar sal bu darajada quturmagan, Yevropaga ko'p futbolchilar ketmagan deyishardi. Bunaq faktorlarga nima deysiz? O'sha paytda siz o'ynagansiz Janubiy Koreyaga qarshi, Eronga qarshi. O'sha payt Eron eng kuchli tarkib, eng kuchli jamoa bo'lgan bo'lsa kerak. Uni ham mana undan oldingi javoblarimga ham qo'shish anaq qilib, nimaga kuchli? Chunki ular jahon chempionatiga chiqdi. Shunaqa. Yutqisi esimda yo'q, kimga yutqizgan? O'sha bir marta yutganmiz, biz 1-0ga o'shanda o'sha guruhda boshqa hech kimga yutqizmagan shekilli. Adashmasam, o'shaning uchun значит Eron kuchli bo'lgan o'sha payt. Jahon chempionatiga chiqqan bo'pti, masalan, hozir там любой командадан oldik, Qatar oldikdi. Zo'r o'ynab, fashana qilsin, hamma 11 ta 12 15 ta o'yinchisi Angliyada bu joyda o'ynasin-da, no jahon chempionatiga chiqa olmasin, значит ular kuchli emas. Chunki jahon rezultat yo'q. Biz nima uchun trenovka qilamiz, nima uchun o'ynaymiz? Biz rezultat uchun o'ynaymiz. O'shanga ma'lumlashim bo'yicha o'sha payt Eron, даже Suriya ham, Suriya yo'q, Suriya emas, Yordaniya ham bo'lib meni kelyotdi, chunki o'shanga o'sha paytda Eron, Koreya juda kuchli bo'lgan, Yaponlar bevosita o'ynagan odam sifatida bilasiz. Da, da, qiyin edi ular bilan o'ynash. Superligani biz tashqi tomondan kuzatib boramiz. Ichkaridan bevosita jarayonda qatnashayotgan inson sifatida bu mavsumdan nimalar kutyapsiz? Lokomotiv ligada jon saqlab qola oladimi? Qaysi jamoa yakunda chempion bo'ladi? Umuman taxminlaringiz, misol uchun 1 2 3-chi o'rin oladigan jamoalar. Hozirgi turnirning tablitsasiga qarasak, Nasaf ko'proq imkoniyati bor, chunki ular 1-chi o'rinda. Undan keyin AGMKga, AGMKda bor. Agar Sudyona adashmasam, Sudyona. Shu 3-tasi, no Nasaf bilan AGMK chempionstoga barotsa qilsa kerak. Demakki, Paxtakor yoki Navbahorni uchtalik. Navbahori bilmadim-u, lekin Paxtakor ham barotsa qiladi, no taktitski Paxtakor juda kuchli. O'shanga hamma narsa bo'lishi mumkin. Birinchi savol berdingizmi? Mana hozir chempionatda bir-birini hamma bir-biridan ochkoladi. O'shaning uchun hozir 2 oy xolis ko'ramizmi bo'lish. Lekin chempion bo'ladigan jamoa deyarli aniq degan fikrga qo'shilasizmi? Yo'q. Hamma narsa o'zgarib ketishi mumkin. Xo'p, keyingi savolimiz aynan ligani siz o'ynamaydigan jamoasi haqida. Xohlasangiz javob berishingiz mumkin. Bu mavsum Navbahor tarkibni terma jamoa tarkibida o'ynaydigan ikkita futbolchi bilan kuchaytirib olgandi. O'sha Farruh Sayfiyev va Odil Hamrobekov. Va jamoadan ko'proq narsa kutilayotgandi. Nihoyat mana Navbahor o'sha yangilanishdan keyin, bitta obnovleniyadan keyin nihoyat bu mavsum chempion bo'la oladigan xarakterga ega futbolchilarni olib keldi va chempion bo'ladi dedi. Va natijalar mana bunday. Aynan kubokda emas, Superligada. Navbahorni bunaqa natijalarga biror misol uchun o'sha jamoaga qarshi o'ynagan inson sifatida nima deya olasiz natijalarga? Navbahor bunaqa finans bilan o'zi kelmuvchi oldin chempion bo'lish kerak edi o'zi. Bunaqa finans bilan, bunaqa balishlar bilan, bunaqa stadion Namangan shunaqa balet qiladi va bunaqa e'tibor bilan. Men o'ylashim bo'yicha undan oldin aytdim xos. 2-3 yil oldin chempion bo'lish kerak edi Navbahor, chunki Valeshilarni qarang. Valeshilar bor, stadion bor, rukovoditelchilar e'tibor bor, finans bordan ham ko'proq. Balki trenerga bog'lanmadi. Mush trenerga bog'lanmaydi. Lekin murabbiy ham o'zgardi. Yo, murabbiy o'zgarib, sirasi o'zgartira olmaydi-ku. Bir mavsum kutarmiz. Da. Ha, 3 necha yil kutishdi chempion bo'lish? 3 yarim yil kutishdimi shuncha pul bilan bargan chempion bo'lish olmaydi. Kim? Navbahor Balishkilar. O'shanga endi ozgincha o'zgarish bo'lib, balki keyingi yil chempionlik barotsa qilar. No. Bunaqa finans bilan ko'p komandalar chempion bo'lgan bo'lardi. Mana o'zingiz aytasiz, bunaqa finans bilan chempion bo'lgan bo'lardi aytasiz. O'zingiz futbolchisiz, bilasiz, nimadir xato ishlayapti. Yoki nimadir to'g'ri ishlayapti. Endi biz tashqaridan turib ko'pincha fikr bildirishimiz mumkin. Ichkaridan turgan odam, ichkarida bo'lgan odam sifatida nima xato ketyapti Navbahorda misol uchun? U xatoni o'zligi rukovosta ham biladi. O'ziga ham tan olishyapti. Ko'p narsalarni tan olishi
rezultatini ham ko'rsatib berishdi qanaqaligini, shu trenerni almashtirish payti keldiligini. Shaharga, Namanganga bunaqa bali ishiga ma'lumlashim bo'yicha maksimalni fikladotsa qilib, maksimalni ne to'g'ri futbolisti trenerlar maksimalni anaq qilish kerak, o'zini berish kerak. Chunki bali ishiga ko'radi, o'zini 100% fikladotsa qilib bo'lmaydi, tepsi kirmaydi o'shanaqa bo'lsa, tushunadi. Ha bir xil fikladotsa qilmasdan qarasa, endi u tarafda men bali ishiga tarafda bo'laman. Bir xil tarafda уже ma'nu etib anu rost noto'g'ri qotdimiz, значит, farqi yo'q. O'sha значит noto'g'ri qotdi. Chempion bo'lishga yaqin turgan jamoa haqida ham savol bersak, bevosita muxlislarni qiziqtiradi. Bizning obunachilarimiz orasida mana shu Nasaf, Navbahor muxlislari nisbatan ko'proqni tashkil qiladi. Shunday ekan, Nasaf mana uzoq kutilgan chempionlikka yaqin kelyapti. Juda ham uzoq kutilgan chempionlikka yaqin kelyapti. Bundan yaxshiroq tarkib ham bo'lgan. Bundan yaxshiroq o'yin ham bo'lgan. Bungacha bo'lgan paytda ham nima deb o'ylaysiz, Nasaf chempion bo'layotgani qolgan jamoalarni biroz kuchsizlanib qolganidanmi? Yoki Nasaf o'zi nimadir? Nasaf o'zi yaxshi o'yin ko'rsatdi, trener ham ancha namur ishlayapti. O'shanga men hozir men bilan o'ynamayapti, bular o'shaning uchun yaxshi o'ynayapti deya olmayman, chunki Nasaf haqiqatdan yaxshi o'ynayapti. Tarkib ham juda kuchli. Zaminlarda ham o'tirib, skameykada ham o'yinchilari bor, o'shanga haqqoniy birinchi o'rinda ketyapti deb o'ylayman. Lokomotiv haqida savol bersak, kechagi g'alabadan keyin ancha-muncha uzoqlashib olindi Metallurgdan. Endi ligada jon saqlab qolish ehtimoli juda ham yuqori. Shunday ekan, o'zi Lokomotivni bu yil ambitsiyalari shunaqami? Lokomotiv ambitsiyalari vishchi ligada qolish edi. Zadachalardan bittasi qolib, krepka oyog'iga turib olib, keyingi yilga qanaqadir zadacha qo'ysa bo'lar. Endi boshida murabbiy almashdi. Turishni aytsam bilmayman nimaga almashdi. Keyin yana almashdi. O'shanga u ana aytadi-ku, ana orqadagi kechki kunni to'g'rilolmaysan, bugun to'g'rilaysan, ertaga to'g'rilolasan. Uchun endi bizi hozir hozirgi bizani anaqamiz, vishchiligida qorish. Buni tan olish kerak i bunga anaqa qilish kerak, normalni qarash kerak. Chunki har bitta klub o'zini anaqalari bo'ladi, anu har xil vaziyatlarga tushadi. O'shanga hozir biz shunaqa vaziyatdamiz, bizga faqat o'ynab yutib vishchiligida qolish. Xo'p, ko'ramiz Lokomotiv mavsum davomida Paxtakorni yutdi. Xo'p, Andijondan g'alaba bilan qaytdi. Misol uchun Qizilqumni ham oson yutdi-da. 4-ta gol urib yorqin o'yin ko'rsatdi. Bir qaraganda o'yin shunaqa zo'r ko'rinadi, bu jamoa qanaqa bo'rinda yuribdi ekan deb qolamiz-da. Nima mana shu ritmni buzilishim yoki yo'q balansga sabab nima bu? Yoki bevosita jamoani ichida kayfiyat buziladigan qanaqadir holatlar bo'ladimi, futbolchilarni qo'li tushib ketadimi? Bizda kollektivda futbolni, futbolistlarni kollektiv trenerski ishtabdi. Endi hozirgi paytda hech qanaqa muammo yo'q. Voy bo'lmagan ham. Bir-birimizni poddershka qilamiz. Не только futbolda, chetda ham hammamiz yaxshi gap, bir-birimizni ana bir xil urush-burushlar anaqalar joyanaqa yo'q. O'shanga bizda kollektivda hech qanaqa problema yo'q. Chunki bu odamdan so'rasangiz bo'ladi. O'shanga bu o'rinda yurganimiz boshida o'sha kimdirlar xohlamayapti yutishimizni, kimdirlar xohlab tushib ketishimizni. Endi yangi ana krov dedi-ku, o'sha yangi qon bor, qon kirayotganda bir xil qarshi bo'yapti unaqaga. O'shanga endi самый главный men bolalarga ham aytaman. O'sha sabranli bo'lganda endi kapitanman, endi sabranli bo'ladi. Bolalar bilan gaplashamiz. Aytaman, самый главный biz hech kimni dilini og'ritmaymiz, hech kimni norozi qilmaymiz, hech kimni aldamaymiz. Lishni o'yinni qilmaymiz, yomon anaqalik qilmay chapab yurmaymiz. O'shanga bolalar rezultat keladi. Faqat trenovkada ishlaylik. Bugun kelmasa ertaga keladi. Ertaga kelmasa endin keladi. Keladi qachon deb har doim gapiraman.
bolalardan ham so'rasangiz bo'ladi. O'shanga men o'ylashim bo'yicha xudo xolisi lokomotiv ishligida qoladi inshaalloh. И bu yog'iga ham keyinchalik ham уже rezultatga qarab, chempionat tugatishimizga qarab bu yog'iga ko'ramiz. 2018 yildan buyon O'zbekiston terma jamoasida o'ynamadingiz. Bu murabbiylarning uslubi bilan bog'liq deb o'ylaysizmi? Aynan sizni tipingizdagi hujumkor yarim himoyachi termaga kerak bo'lmay qoldimi? O'zingizda o'ynashga xohish bo'lgan o'sha 2018 yildan keyin. Xohish bo'lgan? Kim xohish? Hozir ham xohishim bor o'ynashga. Nu, bargan o'zini payti bo'ladi o'ynaydigan. O'shanga xos kelib zborniga yordam bersa yo'q deya olmaymiz. Bitta emas, любой futbolistga borsa-da. O'sha payt nechinchi yil edi o'sha baba ham bo'lganda o'shandan boshlandi-da işte, kam chaqirildi. Endi hamma trenerni o'zini futbol qarashi bordi. Kimdir futbolni bunaqasi qaraydi, kimdir bunaqasi, o'sha hammada har xil. Hozir aytib o'tganimda Lokomotiv jamoasida xudoga shukr trenerlar ham hozirgi Kristin trener bizda. Kim kuchli bo'lsa o'shani qo'yadi. Shunaqa. Kim kuchli bo'lsa. 17 yosh mana bizda hozir yosh pravi pozitsiyada o'ynayapti. U kuchli o'ynayapti. U Kristinning o'yinchisi emas. U Kristinning ukasini o'g'li emas. Kristinning agenti emas. Amakisi emas, tog'asi emas. O'shanisi yaxshi-da. Kim kuchli bo'lsa o'ynasin, пожалуйста. U payt men o'ylashim bo'yicha endi men o'zimni nimadan aytolaman, unaqa bo'lmagan. Ne только men, bir xil futbolistlar ham o'sha yerda o'ynagan, o'sha davrda o'ynagan, o'sha Babayan davrida o'ynagan futbolistlar ancha kuchli edi. Ancha kuchli edi. Buni futbolistlar ham bilardi, ko'plar bilardi, no qanaqadir o'ziga, men bilmayman qanaqadir banda yig'olgan. Может, banda desa bo'ladimi, no. O'tdi bolalar hammasi emas edi, bor edi shunaqa bolalar. И o'shanga balki jahon chempionatiga chiqa olmagandirmiz. Shuni sababi nima deb o'ylaysiz? Misol uchun asosiy maqsad jahon chempionatiga chiqish, jahon chempionatiga chiqilmagani ortidan qanchadan qancha tanqid toshlari otildi, qanchadan qancha bosimlar bo'ldi. Yaxshi o'ynab turgan, rostdan ham darajasi yaxshi bo'lib turgan futbolchini chaqirmasdan, misol uchun o'zini, bolalarini, o'ziga yaqin olganlarni chaqirish bu sababi bormi, qanaqadir sabab? Futbol sifatida ayta olasiz? Sababi bordir. Balki qanaqadir o'yinchilarining interesi bordir, o'sha bu yoqqa agentidir balki. Balki prichoskasi yoqardir. Bilmadim. Bunchalik bo'lmasa kerak, bunchalik. Yo'q, endi aytaman. Balki to'pni tepishi yoqar bunaqasiga, chap oyog'i yoqar, endi bilmaysiz-ku, to'g'rimi? Balki aytamanku, yugurishi yoqar o'shanga. Просто o'sha payt, o'sha tip o'ynayotgan, zbornikda o'ynayotgan bolalardan ko'p bolalar bu yoqda chaqirilmayotgan bolalar kuchli edi. O'shanga men o'sha payt juda anaqa bo'lganmanda. Shu 2018 yildan buyon men aynan islom davrlaridan boshlab futbolga qiziqib, futbolga kirib kelgan odam sifatida har safar tarkibda o'sha terma jamoada yo'q paytingiz nimaga chaqirilmagan deb so'radim. Xuddi hozir Aziz G'aniyev bilan bo'layotgan holatda. Aziz G'aniyev ham hozir hujumkor, yarim himoyachi terma jamoaga chaqirilmaydi. Hozirgi murabbiyimizni ham nisbatan Babayanga o'xshash jihatlari bor, aytasizmi? Yo, unaqa yo'qdir-ku. Men o'ylashim bo'yicha o'sha paytga qaraganda, o payt vobshe edi-ku. Nu, men trener bo'lganimda hozir Azizni chaqirardim. Chunki men ham chaqirardim. Не только men, ko'plar bo'lsa chaqirardim. Ну, значит, Катаниз футбол shunaqa ko'rar ekan, Azizni ko'rmayotgan ekan sostavda. Men Azizni ko'ryapman. Endi Azizga sabr tilayman. Yaxshi bola o'shanga. Yaxshi bola, yaxshi o'yinchi. O'shaning uchun men chaqirardim, o'tishsa. Superligaga qaytgach AKMGda ancha yaxshi faoliyat olib bordingiz. Sizning ijroingizda jarimalardan, uzoq masofalardan super gollar, ko'plab assistlar guvohi bo'ldik. Futbolchi sifatida sizni qirralaringizni eng yaxshi ochib bera oladigan mutaxassis sifatida Mirjalol Qosimovni ko'rasizmi yoki boshqa variantlar ham bormi? Mirjalol Qosimov jamoasida Kushakich meni zborniga ham chaqirgan, AKMGda ham o'ynaganman. Eng yaxshi o'yiningizni aynan Mirjalol Qosimov xulosida. Yo'q, baba anaqada ham o'ynaganman, Abramovda ham o'ynaganman. Yaxshi kunlarimda, yaxshi o'yinlarimni
Mirjalol Qosimovga to'g'ri kelgan. Mirjalol Qosimovga ham to'g'ri kelgan. Yoki siz ochib berganlar rostdan o'yinchi. Men Abramov ham chaqirgan-ku. O'shanga ustozlarga faqat rahmat deymiz. O'sha payt значит formada ekanman. Yoshim to'g'ri kelgan o'sha payt. Xo'p, futbol sifatida tanlaydigan bo'lsak, misol uchun sizga endi eng yoqqan prichoska emas. O'yini eng yoqqan murabbiy, mashhur murabbiy xolosda men rostdan ham zo'r o'ynadim. Mashhur murabbiy rostdan ham meni qirralarimni ko'ra oldi, kashf eta oldi va menga ko'p imkoniyat berdi deydigan bitta murabbiyni tanlaydigan bo'lsangiz. Men hozir bitta murabbiyni tanlay olmayman. Nimaga desangiz, Abramovda ham yaxshi o'ynaganman. Bu O'zbekiston nomi chetlanyapti. Yo'q, O'zbekiston. O'zbekiston nomi. O'zimizniklar. Abramovda ham yaxshi o'ynadim. Sporningda birinchi marta chaqirdi. Mirjalol Qosimovda ham yaxshi o'ynadim. Endi bir xillarda forma degan narsa bor-da. Bir xil payt ko'proq qaysidir trenerda formada bo'lgandirman. Bir xil payt o'shaning uchun men hozir mana murabbiydim. Men uchun anu zo'r payt bo'lgan deya olmayman. Xudoga shukr. Unaqa o'yinlar ko'p bo'lgan. Karyeramda o'shanga har bitta murabbiyning o'zini plus va minusi bor. Любой odamda menda ham plus minusim bor o'shaning uchun. Xo'p, shu bilan biz savollarni tugatdik va bemalol ikkinchi qismga ham o'tsak bo'ladi. Bu yana ham qiziqarliroq. Demak, bizdan uzoqlashmang. Demak, Sport Sus 3 v 1 podcast. Demak, ikkinchi qismiga o'tdik hozir. Ikkinchi qismida biz hozir Sanjar Tursunovga bevosita o'ylantirib qo'yadigan qanaqadir intellektni ishga soladigan savollar bermaymiz. Shunchaki o'zlari ichida bo'lgan voqealar aynan bevosita o'sha ichkarida bo'lgan inson sifatida bemalol arxivni ishga solib, misol uchun miyani sal-sal qoqib bir tavfasi bo'ladigan savollar. O'ylash uchun ham vaqt beramiz, mayli. Deadline yo'q, aniq 1 minut demaymiz. 1 minutdan keyin zo'ringchalik javob bering demaymiz. Demak, tayyorsizmi? Tayyor. O'zbekiston terma jamoasi 2014-yilgi o'sha jahon chempionatiga saralashdi. Guruhda nechinchi o'rin olgandi? 3-o'rin. 3-o'rin olgan. Demak, hozir siz bizga 1-o'rin olgan, 2-o'rin olgan va 3-o'rin olgan jamoalarni va ular to'plagan ochkolarini aytib berishingiz kerak. Qani, esda olamizmi? 1-o'rin oldi, 2-o'rin Koreya oldi, 3-i biz oldik, to'g'rimi? Xo'p. Ha, shunaqa. Ochkolar. Endi ochko bo'yicha necha yil o'tib ketdi, o'sha yosh ham o'tdi. Lekin men eslayman. Siz eslaysiz. Men ko'pda boshim ko'proq esdan chiqib, yaqinda o'zi yana silkitib yuborishdi boshim. O'zbekistonni eslab ko'ring, shunga qarab qolganlar ham kelishib qoladi. O'zbekistonni endi eslasangiz kerak. Eron 21-mi oldi, Koreya nimadir oldi. Men sizga polochi des qilaman. Juda ham zo'rlashib ketdingiz. Yo'q, to'xtang. 17-larmi, 18-lar orasida edi o'sha atrofda. Endi. Mayli. Esimda yo'q. Esingizda yo'q, ha? Demak, birinchi savolga javob beramiz. Xo'p. Eron 16 ochko, Janubiy Koreya 14 ochko, O'zbekiston 14 ochko. Esingizda bo'lsa, o'sha Qatarga qarshi o'yinda bizga 2 ta, adashmasam 7-1 hisobda bitta. Bitta gol yetmay qolgan va o'sha kutilmaganda Janubiy Koreya o'z maydonida Eronga yutqazib qo'ygan o'yin. Ha, siz yozib olib-a? Nimani yozib olib? Nima anaqalarni? Yo'q, yozolmaganman, shunchaki nimani esimda deb Google'da. Ya, esimda, rostdan esimda. Alisani podkluchat qolaman. Kechasi 3-ta turg'izib so'rasangiz ham aytib bera olaman. Xo'p, keyingi savol. Hozirgi paytda o'zbekistonlik legionerlarning o'yinini qanchalik kuzatib borasiz? Birinchi savolga kirishdan oldin. Tushoman. Eron chempionati. Bo'ldi, shu yetadi. Eron chempionati ko'rsatishmaydi. Shomurodovni kuzatib borarkansiz. Xo'p. Aynan savol Shomurodov borasida. Hozir qanaqadir savolga javob bermaydi, shunchaki Eldor Shomurodov top tepgan klublarni ketma-ketligini aytib berishingiz kerak. Menimcha kuzatuvchi sifatida bemalol bu sizga qiyin. Men endi yoshligidan ko'rmaganman, fanat emasman. Yo, fanat emassiz. Balet qilaman ishni. Yaxshi ukamiz. O'zbekistonning bayrog'ini ko'tarib yurgan, o'shaning uchun har doim namus. Xo'p. Boshlanishni aytib bersam. Mashal. O'zingiz bilasiz, mashal. Bunyodkor. Xo'p. Bunyodkordan keyin Rostov. Rostov. Rostovdan keyin Roma. Xo'p. Romadan keyin Geno. Hozir endi Roma, hoshmash. Hozir Roma ya, oradagilari qolib ketdi. Bologna, yo, Bologna bormi? Bologna. Bologna qiziqqa. Hozir Eldor Shomurodovga qiziqmagan klubi qolmagan. Geno bor edi. Bor. Geno boshida. Yo, to'xta. Boshda.
خب باشد مشعل بنیادگار رستوف توف جن خب کیان روما خب. روما در آرنده خیلی کول بیده کالری ماسم خب دامی توریلی کالری خازر روما تورم دمی بس سوز آخرگه یک تل قراریست یا خازر من از که پوچ دست برامی من دینده بس شرطمز بس هم یوتامز دو که گمز خب کتمه کتلکنی توغرلا آلدیش جن ما کین روما روما دن کین سپیسی سپیسی دن کین سپیسی بارم دن سپیسی دن کین کالری Galeriyadan keyin bayana Roma. Spetsiya paytda men futbol yoqtirmay qolgan paytimda ko'rmasdingiz-ku o'sha paytda. Xo'p, demak, ikkinchi savolni ham boy berdingiz. Shu bermay qo'yqoling, yutqizib bo'ldi, 3 tamidi? Yo'q, endi 5 tani ham beramiz-da. A shans bor ekan 5 tani, 3-2 yutqizamiz. Xo'p, o'sha o'zingiz davringizdagi futbolchilarni qanchalik darajada kuzatgansiz? Ya'ni Shomurodni kuzatgan ekansiz, o'zingiz paytingizda ham legionerlar qaysi klublarda o'ynagan, yaxshi bilasiz. Endi o'zingizni pokoleniyangizni yaxshiroq bilsangiz kerak Shomurodovga nisbatan. O'sha pokoleniyada juda ham ko'p klublarda o'ynagan, sermahsul o'yin ko'rsatgan bitta futbolchi haqida savol beramiz. Sanjar Tursun. Ketma-ketlik. Qaysi klubda boshlagansiz va hozirgi klubingizgacha ketdi. Bizda Wikipedia'da tayyor screenshot bor. Bizga bu muammo emas, sizga muammo bo'lishi mumkin ketdi. Har doim telefonga qog'ozga qarab o'qish yana muammo emas. Xo'p. Birinchi komandam Paxtakor. Ikkinchi komandam Lokomotiv Shkola, keyin Lokomotiv. Shu Paxtakor Lokomotiv bo'ladi. Undan keyin Lokomotivdan keyin Omsk Irtish. Volga Nizhniy Novgorod. Alanya. Lokomotiv. Orenburg. Vorskla, Poltava. Umsalal. Ворска Полтава, Алхарадият, Дейджон Ситизен, Бърниоткор, АГМК и Локо. Вай, одам озрачен чай тази да е мухли свършим. Трорта са, адаш ма диски. А узми гуля, узми я мала, като там даш, ама? Я енде, естен чух кешим куну. А джа унага, ама адаш ли гаде, ям култу да ме няма яндур, мала са куп. Чина, лич, лекен куп. Лекен куп. Куп, конеш. Дадан куп. Azak. Endi sizga navbatdagi savolim. O'sha O'zbekiston terma jamoasining to'purarlari haqida qanchalik ma'lumotga egasiz? Terma jamoani to'purarlari. Men bilaman, uni eshitib turganini bilaman. Hamma eshitib turganini bilmaysiz. Bizga hozir aynan 10 ta futbolchi terma jamoaning eng yaxshi to'purarlari. Shulardan 7 tasini sanab bersangiz yetadi. Ketma-ketlik ham shart emas. Eldor Shomurodov 1 yoki 2. Shomon Bakay, Bakayev, Shatskis, Shatski, Maks, Generi. Yana. Odiljon bormi Odiljon? Endi javob berganingizdan keyin bilamiz. Odil. Xo'p. Anvar Soliyev. Xo'p. Xo'p, Server Jeparov. Bordur. Takmo yana qaydaish. Shishilov. Shishilov. Mulli. 8 ta xona. Yo, hozir boshdan sanaymiz, boshdan sanaymiz. Aynan o'shlar ro'yxatda bormi yo'qmi, tekshirib chiqamiz. Ketdi. Birinchisi Eldor Shomurodov to'rim. Bor ro'yxatda, keyingisi. Kim? Maks bormi? Bor. Ha. Xo'p, keyingisi. Anvar Soliyev. Anvar Soliyev yo'q. Generik. Bor. Odil. Bor. Ha. Shishov. Bormi yo'q? Yo'q. Xo'p. Yana bitta sanagandingiz. Serverimi? Bo'ldi. Shu bilan tugadi. Siz 7 taga yeta olmadingiz, afsuski. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, bemalol mana 10 tali bilan tanishib chiqing. Ayo, endi bular Zafar aka, Shkvirin, Kushakch, Upaytda. Demak, hammasi halol. Internet yaxshilamas. Demak, hammasi halol bo'ldimi? Xo'p, mayli. Endi 5-inchi savolni beradigan bo'lsak, xo'p, futbolchilar haqida savol berdik, o'zingizning karyeringiz haqida savol berdik. Bevosita O'zbekiston terma jamoasi deb Wikipediyaga qidirgan paytingiz mabodo ko'zingiz tushib qolmaganmi? Biz hozir bilmaymiz-da. O'zbekiston terma jamoasi eng yirik hisobda yutgan o'yin va eng yirik hisobda mag'lubiyatga uchragan o'yin. Eng yirik hisobda mag'lubiyatga uchragan o'yinni endi topolsangiz kerak. Endi eng yirigini menimcha yutganini eslashingiz qiyin bo'ladi, lekin bilasiz deb o'ylayman. Xitoy Taipei yutmaganmiz bunaqada? Men bilmayman-da aka. Sizdan so'rayman. Men Xitoy Taipei yutqizganimizni eslamayman. Yutqizganingizni eslamaysizmi? Eng yirik g'alaba Mongoliyaga qarshi 1998 yilda 15-0. Ha, nima aytib yuboradi? Hozir mana hozirgi payt
yetti, mana siz yoshsiz. O'sha paytda yosh paytimiz hisoblasak, faqat gazeta o'qirdik-da. Shunaqa ish. O'shaning uchun. Mana. Xo'p, eng yirik mag'lubiyat bilan tanishib qo'ysangiz bo'ladi. U paytda maktabda nechinchi sinf bo'lgansiz? 2000-yil. Anaqami? Palatada bugalda turganmidi? Mana aniq esimda yo'q, chunki men 2000-yil tug'ilmagan ham bo'lganman. Kim bilan? Yaponiyaga qarshi uchrashuvda 8-1 hisobdagi mag'lubiyat. Trener anaqa bo'lganda? Oldin nechinchi trener bo'lganda? Sarkisyan. Demak, kursimizning ikkinchi qismini ham tugatdik. Sanjar Tursunov samolyublyonni insonligini isbotladi va faqat o'zi haqidagi savolga to'g'ri javob berdi. Demak, ikkinchi shart bizni foydamizga hal bo'ldi. Bu yerda to'g'ridan to'g'ri g'olib va mag'lub bo'ladi. 4-1 hisobda biz g'alaba qozondik. Demak, endi shartimni aytaman. Shartga xudo xolasa rozi bo'lasiz, to'g'rimi? Oldindan so'rab qo'yamiz. Ko'ramiz. Sanjar Tursunov o'zini bilmayman. O'zbekiston terma jamoasi o'ynagan libosim yoki Lokomotivdagi istalgan libosni bizga sovg'a qiladi. O'z imzosi tushirilgan libosni sovg'a qiladi. Albatta bizni podkastimiz chiqqandan so'ng komment yozishni unutmang va eng ko'p like yig'gan komment egasiga shu futbolkani sovg'a qilamiz. Ikkinchi shartda biz g'olibmiz. Rahmat Sanjar aka. Bosh sharti bormi? Yo, bo'ldi. Ikkinchi shart, endi uchinchi shart bevosita siz bilan o'zi avval boshdan ramziy jamoa tuzishni maqsad qilgandik, lekin boshqacharoq yondash nazar ko'rdik. Keling, reyting tuzak olamiz 5-dan 1-gacha. Siz bilan birgalikda harakat qilgan eng yaxshi futbolchilar 5-dan 1-gacha. Misol uchun, birinchi o'ringa mana shu futbolchini qo'yasiz, ikkinchi o'ringa shu futbolchini qo'yasiz, uchga mana shu hokazo. 5-chi o'ringa qaysi futbolchini qo'ygan bo'lardingiz siz bilan birgalikda to'p tepgan? Terma jamoadami yoki klubdami? To'g'risini aytsam, kimdir esimdan chiqib qoladi, 100%. O'sha esingizdan chiqib qolganlardan oldindan uzr so'rab qo'ysangiz bo'ladi. Uzr deyman. Yo'q. Anaqa narsada futbolistlar qaysidir futbolchilarni endi men uchun shunaqa kimdir mamundan yaxshi. Hozir qarang-da, primerni bir xil Messi Ronaldo-da. Shunaqa. Ну, kimdir zashitniklar yaxshi. O'shanga hozir kimdir desam, men yerda kimdir qolib ketadi. U desam, bu umumiy bosgan o'sha tarozida bosgan og'irroq tosh evaziga. Hozir mana Rossiyada o'ynaganimda bir xil birinchi ligada ham shunaqa futbolistlar bor edi. Mana bo'ladi-ku, talant, o'zini xarakteri, o'zini ni professionalizmga chiqa olmaganlar bo'ladi. O'shandan bir xillarni ko'rardim. Mayli, endi O'zbekistonni olamiz-a? Osha O'zbekistonni o'z terma jamoada o'ynagan. Hop. Shatski kim dedim? Mirjalol Qosimov. Mirjalol Qosimov bilan o'ynamaganman-ku. Ha, o'ynamagansiz. Server Jeparov. Server Jeparov. O'chu Grup Aziz. Ikki karra. Tim Boli. Nobe Baqoyev ham yaxshi. Xo'p, uchta bo'ldi. Xo'p. Shu 5 tani eting, keyin o'rinlarga qo'yib chiqamiz barcha. Odil Ahmedov. Odil Ahmedov. Va Mindoqsan. Xolasiz? O'zingiz bilan o'ynamagansiz. Ya bir xil o'ynayapman turnovkada. Kim bor ya? Kimdir esdan chiqar, kimlardir esdan chiqar. Ha, kimdir esdan chiqib qolish tabiiy, lekin mana bizga eng muhimi shu eslashingiz. Kimni esladingiz qani? Kim chuqurroq joy olgan qalbingizdan? Jamoadosh sifatida bittagina imkoniyatingiz qoldi, lekin juda ham qiyin bo'lsa kerak. Vitaliy Denisov ham. Vitaliy Denisov. Xo'p, 5 tani sanadingiz. Odil Ahmedov, Vitaliy Denisov, Maksim Shatskix, Ulug'bek Baqoyev va yana bitta Server Jeparov. Server Jeparov. O'zingiz ham esingizdan chiqib qoldi. O'rinlarga qo'yib chiqamiz. O'ringa qo'ymayman, hammasi yaxshi. Xo'p, mayli, o'ringa qo'ymaysiz, bizni ko'ndirdingiz, lekin bittasini tanlaysiz. Mana shu futbolchi o'zbek futbolini men bilan o'ynagan. Endi hozir legenda, haqiqiy legenda sifatida Mirjalol Qosimovni ko'rsatishingiz mumkin. Lekin men bilan o'ynagan haqiqiy legenda mashi deb bitta futbolchini tanlashingiz kerak. Haqiqiy legenda. Zamonasidan zo'rimi? Eng zo'ri. Odil. Chunki boshqa komanda Odil bilan o'ynagan bo'lsa, men bilan ham o'ynaganda Rossiyada. Etardi juda kuchli o'yinchi deb o'shanga Odil Ahmedov. Zamonasining eng zo'ri. Mash joyini qirqib qo'yib yuboringlar, menga tashlayveringlar, tashlayveringlar. Odil Ahmedovni birinchi o'ringa qo'ydingiz, aynan. Endi bizda shunaqa ham bitta joy bor edi. Mana shu birinchi o'ringa qo'ygan futbolchingizni bir alohida qanaqa xislatlari bir chiroyli ta'riflab bersangiz, aylantirsangiz. Odil samimiy, kamgap. Kamgap nima desa bo'ladi? Hammani yonida. Lekin biz yaxshi yaqin o'rtog'imiz, shunga ko'p gaplashamiz.
xonada ham ko'p gaplashardik. Odam lekin haqiqatdan yaxshi inson. O'shanga va futbol sifatida futbol sifatida ham juda kuchli, chunki Rossiyada shuncha o'ynadik-ku. Tushunarli. Va jamoani haqiqiy lider bo'lgan. Lider bo'lganda. Tushunarli. Xo'p, bu 5 tarlini biz tugatdik va Sanjar Tursunov bilan birgalikda o'ynagan eng yaxshi futbolchi Odil Ahmedov va hozir esimdan chiqib ketishi mumkin va yana 4 ta futbolchi ro'yxatda bor. Endi ayni vaqtda o'zbek futbolidagi eng yaxshi 5 ta futbolchini sanab berishingiz mumkin. Hozir terma jamoaga chaqiriladim, terma jamoaga chaqirilmaydim. Mana deylik, O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqishi kerak. O'zbekiston terma jamoasi uchun eng kerakli 5 ta futbolchi. Kuzatyapsiz. Shoma, Masharipov, Urunov, Odil Hamrobekov. Juda yaxshi, mana qaysidir o'yinni ko'rdim, vashe anaqa bo'ldi. Juda yoqdi o'yin. Igor Sergeyev ham. Va Igor Sergeyev ayni paytda jarohat. Ikkita napadayshi, krayniy. Shunaqa. Opornik, zashtida o'zligi gaplashib borishi. Ayni vaqtda Superligada harakat qilayotgan eng yaxshi 5 ta futbolchi. Sizda hozir mashtab juda ham kattalashdi. Mashtab kattalashdi. Hamrobek bor-ku. Hamrobek o'ynayapti. AGMK. Nasafdan omadiyi? Yo, Nasaf. Nasaf chempion bo'lib qolsin. AGMK. AGMK. Kim? Olish shartmi AGMKdan? Islom To'xtaxo'jayev yaxshi. O'pitni. Doriyevdan keyin bittasi. Shu juda kuchli futbolist. Kichkina o'sha, Cheran. Cheran. Cheran yaxshi. Nechta qoldi? Bitta qoldi. Magis tanish bilish bo'lmasa. Yarim yil kechdi. Islom To'xtaxo'jayev edi-da. Yo, Islom endi haqiqatdan yaxshi o'ynayapti. Biroz turam, mayli Islom. Ayni vaqtda Tunisda bo'lgan. Ha, Tunisdan. Xo'p, Islom atmay. Ha. Xo'p. Xafa bo'lmasin. Mayli, Islom o'zimiz uchun. Siya. Haqnazari. Haqnazari. Yaxshi o'yinchi. Xo'p. Anzur ham kam o'ynayapti, o'zini tanish bilish bo'lib ketadi. Bo'lsangiz boya Babayanni tanqid qildingiz endi. Tugadi. Tugadimi? 4 ta yetadi, ha? Yetadi. Demak, 3-chi qismi sal bir kam bo'lib qoldi. Endi bir kam dunyo, bir kam podkast. 4 ta futbolchi bilan 3-chi o'sha ro'yxatni tugatadigan bo'ldik. Sanjar Tursunov bugungi intervyu juda ham qiziqarli bo'ldi. Bemalol samimiy suhbat olib bordik. Umuman mana shu podkast haqida fikrlaringiz bo'lsa, endi yangi podkastdan birinchi mehmon sifatida ancha qizdirib berdingiz, buni ta'kidlash kerak. Siz podkast qilib, podkat qildingiz menga nechta. Va ultra zamonaviy interyer. Krossoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati O'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi. Tigo 8 Pro Max bilan ko'zlagan marralaringizni zabt eting. Enjoy your first class. Mayli, fikrlaringiz qanaqa? Birinchi bo'lib faqat obunachilarga, hammaga, hamma sog'-salomat bo'lsa. Sog'-salomat bo'lsa, sizlarni YouTube'dan ham ko'radi. O'shaning uchun salomat bo'linglar, sport bilan shug'ullaninglar. Mana sport o'zga muxlislik qilinglar, chunki bular harakat qilishyapti. O'zbekiston futbolini, O'zbekiston o'yinchilarini tanishtirib, samo glavniy Желание бор деди. Шо. Желаниеси бор бу болларни, ўшанга фақат буларга омад. Сизларга буларни поддержка қилиб лайк бошиш керакми? Чинайда шу. Бўлди, нечта босиб олиш керак? Ай, бостишсин. Бостишсин, мен ҳам уйга бориб олсам. Биз айтадиган гаплар ҳаммасини Санжар Турсунов айтиб қўйди. Санжар Турсунов фикрларига қўшиламиз ва подкастимиз ростан ҳам кўринг, лайк босинг, бизни кузатишда давом этинг. Ана қилиб қўйсанг бўлар экан. Paskadas podkat qo'ysangmi? Endi chaldi-da, endi ozgina. Ko'rsatuv nomini podkat qilib qo'yaman, podkat.